bu sizni aldamaydigan va san'atkorlarni rost gapirishdan birozgina qo'rqitib, hayvonlar bilan ajoyib shartlarni bajartiradigan dastur, Aldama meni dasturi Zo'r TV telekanalida Fayzi va Nurli xonadoningiz mehmoni. Bugungi dasturimiz qahramoni kunda kun ora efirlarda chiqib turadigan ijodkor Nilufar Hamidova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Salomlashib qo'ysiz bo'ladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Umuman olganda kunda kun ora efirlarni to'ldirib turibsizmi? Ha, nasib qilgani. Endi harakat qilyapmiz. Kunda kun ora yo'q bo'lib qolmasdan chiqib turishga harakat davom etyapti. Yashayapmiz. Sevyapmiz va ko'p narsalardan motivatsiya olyapmiz. Shu. Va o'sha narsalardan motivatsiya olyapsiz. Nazarimda, agar tayyor bo'lsangiz, ko'rsatuvimiz shartini bir bor eslatib o'taman. 5 ta savol, ularning 2 ta yo'li bor. Biri haqiqat, biri jasorat. Endi men hech narsadan qo'rqmayman, ochiq-oydin aytaman. Agar shu ochiq-oydin aytayotgan paytimda siz qo'rqmasangiz bo'ldi. Voy. Chunki qo'rqadigan joyim yo'q, bekitadigan joyim ham yo'q. Hamma narsani oshkor. Bekitadigan joyingizga hamma narsani ko'rsatib turasiz. Bemalol. Olqishlab qo'yamiz. Qirq qo'ymasangiz bo'ldi. O'z umuman olganda bilmadim. Bu narsani hamma joyda yashirasiz, berkitasiz. Nilufar Hamidova, necha yoshda va nima uchun buni yashirasiz? Nima uchun sir tutasiz? Bilardim, shu birinchi savol shu savol bo'lishini. Lekin bu unaqa ja muhim savol emas. Shuning uchun keyingi savolga o'tamiz. Nega muhim savol emas? Yoshingizni agar hozir bilsa, shu yoshda ham odamlar yashayotgan ekan. Deb ginesingizdan bo'lyapsiz. Tosh davridagi inson qutishadingiz mani. Xo'p, necha yoshdasiz? O'zi ayol kishidan yosh so'rash ahmoqlik, lekin ayol kishidan savol so'raganda doim necha yoshdasiz deyilganda ayolga 18 deyishadi. Xo'p, 18 dan nechta? Aytmayman. Nimaga? Chunki yoshim barakasi uchib ketmasin. Barakasi o'chsa qaytiga yoshroq ko'rinasiz. Necha yoshdasiz? Bilamiz. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda, intervyularda deymizmi, telekanallarda bergan intervyularingizda umuman olganda yoshingizni hamma joyda yashirgansiz. Va hamma joyda hamma har xil deb biladi yoshimni. Ha, o'zi 53 da. Bu sizning fikringiz bo'yicha 53 da, 55 ham dedingiz, lekin bu noto'g'ri ma'lumot. Loqal turmush o'rtog'ingiz biladimi yoshingizni? Albatta. Yo, ularga ham noto'g'ri pasport o'g'irlab borganmisiz? Yo, uni ilojisi yo'q-ku umuman. Noto'g'ri pasport bilan turmush qurish. Xo'p, necha yoshdasiz? O'ylab ko'ring, o'zim ham esimda yo'q. Aytmayman. Shart bajaramiz unda. Bajaramiz. Ketdik. Qiyin bo'ladi lekin. Nega? Organizatsiyaga shartni bajarishingiz kerak. Anaqa. Bajaramiz. Bajarasiz. Olqishlab qo'yamiz. Qani ketdik. 1 2 3 4 Hop, bu chaqmaydi. Deb o'ylaysiz. Zaharli emas. Zaharli chaqadi. Shartni bajarish asnosida mana bu kamera sizni tasvirga olyapti. Men ko'rsatuvda qandaydir holatga tushib qolsam yoki hayvon hujumiga yoki ular meni chaqib olsa hammasiga roziman degan rozilik ifodasini kifoya etasiz, undan keyin shartni davom ettiramiz. Bering. To'xtayman, shu bilan olaman mashina. Yo'q, bu bilan mumkin emas. Bu bilan buni. Og'zi yuzida. Siz og'zingiz qayerda? Oy, я не могу вообще ужас. Bering, meni yiqilas hozir, ey. Ayting. Yoshim nima? Kim olmayman? Olmaysiz. Ayting. 43. 45. 47. Я не знаю, не помню уже. Нечинчи yil tug'ilgansiz? 57. Olqishlab qo'yamiz. 57 yoshdagi bu jonimiz. Bo'ldi.
Yoshingizni hamma bildi. Endi yigitlar sizga sevgingiz qo'rqmaydi bu jon. Yuring. Yuringman sam, u shart emas. Bu jon, yuring. Olqishlab qo'yamiz. Buvimizga qarsaklar. Biz devam edemiz. Demek bemalol bu canlı müracaat kısam buladı. 57 yaşlısınız her halde. Bemalol. Bu can, bilasiz mi? Uşa bir qator rolleriniz bilen, halkını kalbiden joy olgansız ve PR'leriniz bilen ise aksınca. Belki ondan hem çukur rocaya gendirsiniz. Belki türlü hıl fikirlerge sebep bulgendir. Umuma olgende bitti rejissör, sizge meşhur rejissör, sizge qo'ng'iroq qilgan va o'sha turli xil 18 plus gaplaringizdan keyin senga bergan rolim uchun xayf. Men seni mashhur qilgandim deya qo'ng'iroqni amalga oshirgan o'sha rejissor kim va nima uchun bunday murojaat qilgan? Eshitamizmi? Men haliyam ani stressdaman bor-u, ani o'rgimchagingiz haliyam xayolimdan ketmayapti. Undan ko'ra men javob beraman. Bemalol. Bizga javob qiziq aslida. Xullas, o'sha Chotki TV ko'rsatuvida intervyu berishganda men o'zimni fikrimni aytdim. Men bitta o'zim bu narsani bilmasam kerak, hamma biladi. Bola qattan farzandlar qattan laylay olib kelmaydi-ku, yoki do'kondan sotib olmaysiz-ku. Ya. Mana er xotin munosabatida deganman, oila mustahkam bo'ladi deganman. Men o'zimni fikrimni aytganman so'rashganida. Menga endi o'sha efirga chiqqandan keyin, internetda tarqalib ketgandan keyin Tutash taqdirlar serialini. Qaysi? Tutash taqdirlar. Aynan men mashhur qilgan serial. Nimaga yana bitta aytib o'tmoqchiman, u serialni o'z aslida men mashhur qilganman sochim uzunligi bilan. Chunki o'sha payt serialni nomini ham aytishmasa, sochi uzun serial deyishardi. Agar men o'ynamaganimda bunchalik bu serial mashhur bo'lib ketmasdi. Rejissor kim? Rejissor qo'ng'iroq qilib aytdilarki, "Ayt senga serial degani rostmi?" Ha, voy, nimaga bunaqa gapni gapirdingiz? Men afsuslandim sizni olganimga. Hozir efir orqali berilmayapti, zapretga qo'yildi. Lekin vaholanki, undan keyin men ko'rdim efir yuzida necha marta u serialni qo'yishdi. Har bitta kanaldan qo'yishgan. Va shunaqa gapirib, qo'polroq muomalada gapirishni boshladilar. Men aytdim, "Hoy, to'xtab turing, qo'pol gapirmang, madaniyatliroq bo'ling." Bo'lmasam telefonga yozilyapti hamma gapingiz. Tarqatib yuboraman desam, shartta oldilar, qo'yib qo'ydilar. Vaholanki, men ularga aytmoqchi edim. Hurmatli rejissyor, aynen, mana men kameraga aytaman, aynen shu serialni mashhur qilgan menman. Rejissyor kim? Zamira Begimqulova. Menga shunaqa deb qo'pol muomalada bo'ldilar, vaholanki ular tomonidan bu noto'g'ri ish bo'ldi. Men o'zimni fikrimni aytyapman, Zamira opa deganimda ham qo'pol xunuk so'zlar bilan gapirib tashadilar. Vaholanki ularni haqqilari yo'q meni kamsitishga, chunki men ham hech qachon hech kimni kamsitmaganman, hech kimga qo'pol muomalada bo'lmaganman. Tushunarli. Olqishlab qo'yamiz. Bizda 3-chi savol. Agar tayyor bo'lsangiz, boshlashimiz mumkin. Bilamiz, bir ijodkor bilan yaqinda bo'lgan bir taqdimotda janjal chiqqan. Va ikkingiz ham bir-biringizga qarata toshlar otdingiz. Umuman voqea mandarin bahona chiqqan edi. Xo'sh, mandarin voqeasi va sizdan ranjigan o'sha aktrisa kim? Savolga javob berishdan oldin aytmoqchiman, shu paytgacha hech kim bilan men san'at sohasi bo'yicha urushib kelmaganman. Urushmaganman, ani to'qnashuvlarga kelmaganman, chunki aslida tinchlik yo'li bilan gaplashib ketish tarafdoriman. Men aslida fe'latvorim shunaqa. Mandarin ko'rsatuvida xuddi shu holat, boshlovchi bilan kelishgan holatda biz o'zimizni vazifamizni bajardik. Men mandarin talashib olishim kerak edi, u bermaslik kerak edi. Bu bizga qo'yilgan vazifa edi, ko'rsatuvi o'zida. Lekin bundan bexabar bo'lgan aktrisa deb o'zini aktrisa deb hisoblasam, u qizni aktrisa deb hisoblamayman. U ayolni. Va u qo'pol muomala bilan Nilufar opa dedi. Men hayron qoldim. Umuman nimaga bunaqa qilib ko'rsatdi? Nima? Bizga ham mandarin yutib olaylik dedi. Lekin men yonimda o'tirgan Dilrabo, Sardor xonandalar bor, ular aytib turishgan shartlarni biz bajarganmiz va haqqoniy yutib olganmiz mandarinni. Nima kutmagan edim u aktrisadan. Barchin G'ofurova. Kim? Barchin G'ofurova. Qabul qilamizmi? Yo'q. Ana. Nima?
Hop kabul kıldık. Bilamiz, mana şu piyaringizdan keyin endi turli muhokamalar ijtimoiy tarmoqlarda, deylik boshqa joylarda ham ko'cha-kuyda, san'at olamida muhokamalar ko'paygani rost. Hatto eshitishimizga qaraganda siz bilan rol o'ynaydigan insonlar ham biroz orqaga tisarilgan. Xo'sh, mana shunday insonlardan loqal ikkitasini aytib berasiz. Men bilmayman lekin. Bilasiz. Nima uchun siz bilan rol o'ynamay qo'yishdi? Shuni bilmoqchi. Yo'q, rostdan men bilmayman. Men bilmayman kim, lekin men eshitganman. Rejissyorimiz bor, ular aytganlarki, bir ikkita aktyorlar, erkak aktyorlar o'ynashmayapti. Partnyor bo'lib, men bilan birgalikda partnyorlikka. Endi nimadan? Xotinidan qo'rqqani uchun o'ynamayapti. Ya'ni kim turmush o'rtog'i zapret qo'ygan, shu aktrisa bilan chiqmaysiz. Balki u rashq qidibmi, balki yana boshqa narsa bilmayman. Xo'p, qaysi rejissyor aynan sizni chaqirib, serialga chaqirib, kelishuvga erishganingizdan keyin aynan sizni o'ynamasligingizni aytgan? Rejissyor aynan kelishib olib, keyin atkaz qilinmagan, unaqa narsa bo'lmagan. Boshidan, avvalidan uje shunaqa gaplar kelgan. Kimlardan? Xo'p, Bahodir Egamberdiyev degan rejissyor. Aha. Qaysi serial uchun? Voy, bo'ldi-ku bitta savol-ku. Xo'p, bitta savol hali to'liq bo'lmadi javobi. Nima dedi? Yo'q, qaysi serialligini hali endi yangi syomka jarayoni boshlanayotgan. Endi chiqadigan o'sha rejissyor. Bir ikkita erkak aktyorlar partnyor bo'lib o'ynashni xohlamayapti siz bilan deydi. Nimaga deb so'radingizmi? Yo'q, men bildim o'sha nimagaligini. Nimaga? Menimcha shu xotinidan qo'rqqani uchun. O'zi shunaqa xotinidan qo'rqadigan erkaklar uchraganmi sizga? Deyarli menimcha 80%. Qanaqa bo'lgan vaziyat? Misol bilan gapirib bering. Xotinidan endi xotinini oldida jim turadi, boshqacha turadi, o'zini jiddiy ushlab turadi. Ayoli turmush o'rtog'i bo'lmasa, qalaysiz, yaxshimisiz? Masalan, syomkada chiqmaslik mumkin, lekin alohida keling, vayn olamiz, keling, unaqa qilamiz, keling, rasmga tushamiz, shunaqa ham bo'ladi. Juda ko'p. Bir marta shu darajada bo'lganki, Instagramga qo'yganman, kelib yigit rasmga tushyapti men bilan. Rasmga tushib o'tib ketadi. Keyin o'shani videosini qo'yganman-da. Jarayon endi chunki men u yerda qo'shiq aytib turganman, o'sha qo'shiq aytib turgan joyimda keldi, tushdi, ketdi. O'shani qo'yganman, ketma-ket yozurgan, iltimos qilgan. Keyin administratorim bor, Alisher Parmonov, unga qo'ng'iroq qilgan, unga aytgan, Alisherga aytgan. Nima degan? Olib tashlasinlar o'sha videoni, xotinim tinchlik bermayapti degan. Keyin men mayli olib tashlayman deganman, lekin men u yerda yomon narsani ko'rmaganman, lekin xotini kelib men bilan bir rasmga tushib ketganini rashq qilib ko'tara olmagan, yomon bo'lib qolgan. Bu bunaqa ayollar o'ziga ishonmagan, o'zini zaif deb bilgan ayollar shunaqa qiladi va erini rashq qiladi shu darajada. Lekin vaholanki bilmaydiki, ularni erlari ularni orqasidan ancha-muncha ish qilib qo'yishadi, ishini veringlar. Nima ish qilib qo'yishadi? Nimani zapret qilsanglar, o'shanga yugurishadi. Masalan, yurmang, ikkinchi xotin olmang, uchinchi xotin olmang desanglar, aksincha aynan o'sha ikkinchi, uchinchi, to'rtinchini ham olib qo'yishadi. Bu mani fikrim. Shuning uchun erkak kishini bemalol boring, adasi choyxonaga borasizmi? Boring. Adasi u yerga borasizmi? Boring, bemalol boring deyuradi-da va ayol kishi o'ziga ishonish kerak, o'zini ko'proq vaqt ajratib o'ziga qarash kerak, o'z ustida ishlash kerak va erini hurmatini joyiga qo'yib qo'ysa, er hech qachon boshqa yerga ketib qolmaydi. Rahmat, olqishlab qo'yamiz. So'nggi savol menimcha anchagina haqiqat va bu savol tabiiyki achchiq bo'ladi. Piyarlaringizdan keyin bilamiz, sizga yengiltak ko'z bilan qaraydiganlar soni oshdi. Shu jumladan rejissyorlar ham. Aynan sizga sevgi izhor qilgan yoxud boshqacharoq, qo'polroq aytadigan bo'lsak, ya'ni siz aytgan o'sha yengil yo'lni taklif qilgan 5 ta rejissyor nomini bilmoqchimiz. Kimlar? Bilmasam, endi bu savol menimcha noo'rin. Nimaga har doim shunaqa savol ko'p joyda beriladi, shunga tushunmayman. Men rejissyorlar o'shunaqa taklif qiladi, u qiladi, bu qiladi deb. Endi uni taklif qilganlardan so'raysiz. Ha? Kimlar taklif qilgan, nima qilgan? Sizga taklif qilgan, siz eshitgansiz va bizda rasmlari ham bor, xolasiz qo'yib ko'rsatishimiz ham mumkin. Bilasizmi, aslida taklif qilingan deysiz-u, lekin odam o'ziga bog'liq. Agar u madaniyatsiz bo'lsa, taklif qilishi mumkin. Lekin manikiga kelganda men fikr bildirmoqchimanki, insonning o'ziga bog'liq. Bu taklifni qabul qilishi mumkin, qabul qilmasligi ham mumkin. Men qabul qilmaganman. Xo'p, bilyapmiz, qabul qilmagan o'sha 5 ta
ishqiy munosabat o'rnatmoqchi bo'lgan rejissyorlar kimligini bilmoqchi. Ularni oilasi bor, ularni yurish-turishi bor, ya'ni keyingi ijod qilish jarayonlari bor. Nima qilaman men ularning hayotini buzib hozir? Xo'p, keling, ismini aytmasangiz ham biror marta o'sha qaysir birini taklifini aytib bering, qanaqa bo'lgan? Xo'p, unaqalarni men esimda saqlab qolmayman ham, umuman gapirmam o'tirmayman ular haqida. Ular bilan hamkorlik qilmayman, bo'ldi, ishlamayman. Xo'p, haqiqat yoki jasorat? Menimcha jasorat. Xo'p, keling, jasoratga borishdan oldin o'sha bittasini taklifini ayting. Esingizda qolgani bo'ladi, baribir siz juda ham qattiq ranjitgani. Har holda oilali ayolsiz. Unaqala ko'p, yana bir marta aytaman, lekin bu aktrisani o'ziga bog'liq. Aktrisa, agar mana hozirgi aktrisalarni aytaman, juda ham ko'pli rejissyor ish taklif qiladi. Ish taklif qilgandan keyin ular xo'p deyishadi va o'sha jarayonda yana bosh rolga o'tib olaman deydigan aktrisalarni ham ko'rganman, bilaman. Bosh rolga o'tib olaman deb turib, ular o'zlari boshlashadi qiliq qilishni va o'shandan keyin povod berib qo'yishadi. Povod bergandan keyin endi erkak bo'lgandan keyin mushuk bo'lgandan keyin gap otadi-da, gapiradi-da, chiroyli ayolni, chiroyli qizni ko'rgandan keyin, ha, gap otib ko'ring, qanday nima bo'larkan deydi. Keling, gap qissa qilamiz. O'sha birontasini taklifini esla olasizmi? Esla olasiz. Kimligini ayting demayapman. Agar hozir aytsam, ularning oilasi bor, farzandlari bor. Kimligini aytmang. Ta'sir qilishi mumkin. Kimligini aytmang, mayli, qaysi rejissyorlik kerak emas. Shunchaki ayting, "Men bitta mamlaqa bo'lgandi, Dabdurustdan kelib mamlaqa deb qoldi" degan gaplar bo'ladi-yu, to'g'rimi? O'sha narsani taklif qilishgan, "Men yo'q" deganman, ketganman va ular bilan boshqa hamkorlik qilmaganman. Endi bilsangiz kerak nimaligini. Nima bo'lishi mumkin? Erkak shunday ayolni ko'rganda, rolga taklif qilganda nima qilishi mumkin? Nimani taklif berishi mumkin? Yo'q, o'shani sizdan eshitmoqchimiz. Men bilmayman hech narsani. Unaqa narsalarni chuqurlashib, men o'zi gapirmayman, lekin juda ham chuqurli narsalarga undan ko'ra jasorat. Xo'sh, haqiqat yoki jasorat? Men bilasizmi, bunaqa savollar umuman menga yoqmaydi. Masalan, rejissyorlar nima qabul qilganda, qaysi rejissyorlar nima, qanaqa birov sirlarini ochishni yomon ko'raman aslida. Men yaxshi ko'raman. Va agar haqiqatdan loyiq bo'lsa, o'sha ochishga mana barchindagi men ochib berishim mumkin. Lekin bu rejissyorlar ular erkaklik hissi uyg'ongani uchun shunaqa taklif qilishgan va men rad etganman va hozirgi kunda ular bilan normal holatda gaplashib yuribman. Shuning uchun ularni, u rejissyorlarni men gapirib o'tirmayman. Demak, shart bajarasiz. Ha, bilsanglar bilib qo'yarsizlar, menga gap otgan rejissyorlar mana sizlarni deb, mana men hozir mana shunaqa holatga tushibman. Hali ketdi. Oching. Pardani oching. Vau! Voy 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 voy. Hozir. Voy! Voy voy voy. Uy! Anyoga qarasan eting. Yoki yo'lingiz bor. O'sha rejissyorlarni kim ekanligini aytishingiz ham mumkin. Voy! Dahshat. Tayyormisiz? To'xtang, hozir. O'sha rejissyorlarni kim ekanligini bilmoqchimiz. Ayting. Olib ko'raman men. Olib ko'rasiz? Yo'q, men buni materialingizni bering. Yo'q, bu bilan ishlanmaydi. Bu bilan emas. Tezroq. Uy. Chiqib ketadi hozir. Chiqib ketadi. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Bo'ling. Uy. Shart bajarasizmi yoki aytasizmi? Bajaraman. Balki o'sha rejissyorlar bilan rostdan ham o'zingizni ham xohish bo'lgandir-a? Nima deganingiz bu? Endi masalan bo'ladi-yu. Bu nima deganingiz? Hozir meni nima deyapsiz siz? Meni anaqa deb o'ylayapsizmi? Qanaqa? Yomon yo'lda yuradigan deb o'ylayapsizmi? Yo'q, men siz shunchaki shunaqa gap so'zlaringizdan keyin balki shunaqadir degan fikr aytayapman. Shunaqa desam nima bo'ladi? A? Shunaqa desam nima bo'ladi? Nima bo'ladi shunaqa desam? Shunaqa desam nima bo'ladi? Bu nima deganingiz? Jindimi bu? Olmam tilladi. Azizlar, holatni o'zingiz ham ko'rdingiz. Umuman olganda bir nima deyishga til ojiz. Yaxshisi xulosani o'zingizga qoldiramiz. Kimnidir ortidan yoki ketgandan keyin turli xil fikrlar bildirishdan yiroqdamiz. Bu Aldama meni shousi edi. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Zero shamol bo'lmasa daraxtning uchi ham qimirlamaydi. Ko'rishguncha.